Hürmetli vatandaş, gençlik siyemizde başlayımızlık siyede. Sıdıqa diyoruz. Bugün çislak 2025 yıl 10. ayının 18. Ne yaptık şembe vatandaş. Gençlik siye digenimizde Arlık'ta tünügün söz gelişi. Bizde neymi dedik Arlık'ta kısırıp öttük. Bir gepne kısırıp öttük ve sen. Cungo'da muşundak siyaset özgürlük devri kirgende. Cungo'nun siyasi hakimiyet kurulması da. İkinci bir xil özgürlük çoğum 101 iş gerek. Eğer 100 vermese bunu dünya kabul kılanmaydı. Cungo'da memleket işçilikler hem kabul kılanmaydı. Şuna eğer hakimiyet almışıdığın olsa bir yeni siyasetten tertipler ortaya çıkış gerek dedi vatandaş. Bugün bir yerde bir haber yani bir parça mavzu aslında. Avvalaşkarlaş. Vincabo vaziyetini canlandırılamdı. Mavzulu haber 10. ayının 18. günü ben bir orbit edilen kılın. Haber mındak başlandı. 10. ayının 17. günü Cungo Kompartiyası Devlet Müdafiye Ministerliği Xevidon Miyavho Katarlık General ve Admiral'la 9 nefer bir taraf kılışının neticesi ilan kıldı. Təhlilçilər mındak karşı 4. umum yığın açılışın 3 gün burun aldığınqı sept kesken bir oyun oynaldı. Kompartiya güya hemen aşkarlaş. Melodisi baskıça kirip geldi. Bu baskıç intayın zor özgürlükten yetip kelgelliğinden dalal etmedi. Hem de eçelediğin 4. umum yığın Can Yuşa, Hoçun Hua ve başka her kaysı vaziyet özgürlüğü de tilgi elinip turgan. Bu bir halkılık adam. Cungo Kompartiyası pişkadem erbabı, Vincabo hem de kandak rol oynaydı diye mesele. Taşkır dünyana. Dikkatini tarttı. Yakından beri Cungo'daki özgürlüklerde Can Yuşa, Hoçun Hua dedik, Vincabo'nun ismi devamlı tilgi elinip geldi. Hazır taşkır dünya bu adam kandak rol oynaydı, deb dikkat kılavatı deydi. Çet ellerde siyasi obzorcu Seyşinken, ben de köşet. Növbette partiye işçili yukarı katlandı, hüccet tarkatkanda. Bu hüccetlerdeki sabık vezir Vincabo imza koyuşu gerek. Gördünüz mü? Bu hüccetke Vincabo imza koyuşu gerek. Yani bir materyalda aşkarlış 6. ayının ahırda kurulgan siyaset belgeleş fikrini tertip keseliyeş organı hazır emni hukukunu tutup duruvatkan organda. Muşna boğanda bayağı harbileri bir taraf kılıç kim imza koydu der sual koyduk o. Belki bir yerde Vincaba muş organının namı da. Siyasetin tertip keseliyeş organının namı da imza koysa belki bu. İhtimalla. Hazır çetlerde yeni bir parça makale talık kılıp yürüydü. Dep görsettiği Seyşinken. Bu makale de 2010 yılı 9. ayda. Çünkü Kompartiya Merkez Siyasi Bürosu işki cihette siyasi tüzüm islahatı elip beriş doğrusu da bir meydan münazır elip bargallığı sözlengen. Şu münazırda Vincabo şundak diyen. Cungo'nun ahvali kereceğiz bargan süre eğerleşip gitti. Muş cümle kanda şıray çıkan bu vatanda 2009. yılı 7. ayının 5. günü müstemlike Uyguristan'da Uygurlar götürügerenlik inkılap. Hazır bir yerde şu çağda 2010. yılı münazırda Vincabo şu vaktki devletten veziri Vincabo neyim depti? Cungo'nun ahvali ve kriz bargansır eğerleşip gitti. Nait çoğun yüreklik bilen siyasi islahat edip bardığın vakit yetip geldi. Canınız mı? Hazır eğitiyorum 2009. yılı Uygurlar götürge rehanlık inkılap çünkü Kompartiyası besim işlettiydi.
siyasi islohat elib berishga besim ishlatdi. Yoki bu to'g'rida munozir muhokama elib berishga besim ishlatdi desangiz bo'laverdi vatan. Endi islohat elib boradigan vaqt yetib keldi. Vinjavo mundaq hisobladi. Söz matbuot erkinligini echib yetishimiz kerak. Shu vaqtki so'z degan so'zi. Partiya qurish cheklimisini echib yetishimiz kerak. Ökçü partiyalarning mavjud bo'lib turishiga yo'l qo'yishimiz kerak. Vinjabo yana shu chog'da mundaq degan. Barliq siyosiy mahbuslarni turmadan darhol qo'yib berishimiz lozim. Barliq siyosiy mahbuslarni turmadan darhol qo'yib berishimiz lozim. Seçimkön yana mundaq ko'rsatdi. Vinjaboning salomatligi yar beradigan bo'lsa, u yana o'ttiriga chiqishi kerak. Hozir obzorchi seçimkön da'vatida buni. Jungo jamiyatida ko'zni yumib ochiqcha bir o'zgarish yuz berishi kerak. Nayt nazok. Nayt sezgör o'zgarish yuz berishi lozim. Her bir taraf yuqori qatlam huquq talashish ko'rishida hozirdan boshlab muhim rol o'ynaydigan bo'ldi. Ya'ni har bir taraf jungoda har qanday o'zgarishga, siyosat o'zgarishiga aralashadigan bo'ldi. Xevidon Myavxa qatorliq generallar partiyadan, armiyadan qo'g'lab chiqarildi. 4-chi umum yig'inda nayt zor siyosiy biron chopqunning pardasi echiladiganligidan derak berdi. Endi nimizde bunun nima keldi hozir? Vinjabo dedi partiya necha yutishimiz kerak, matbuot necha yutishimiz kerak, siyosiy mahbuslarni qo'yib yutishimiz kerak. 2010-yili. Hozir bu maqola chet ellarda tarqalib yuriydi dedi. Bugun Vinjabo 6-oyning oxirida, 7-oyning 1-kuni kechasi kirilgan kunda zo'r o'zgarish orqali shohsizlik so'z degan 2-markaziy komitet qurildi degan edi. Hozir siyosatni tartibga solish guruhi yoki organi qurildi, shuni Vinjabo qurdi. Vinjabo shuni rahbarlik qilyapti. Hozir hujjatlarga Vinjabo shu organning nomida imzo qo'ydi. Demek bu yönlüştürgünlük nima dedik? Jungoda bir o'zgarish hosil bo'lsa, ikkinchi xil hokimiyat yetib kelganda jungoda siyosat o'zgarishi qilish kerak. Agar bunday qilmasa, yoki dunyo qabul qilmaydi, yoki jungo jamiyat qabul qilmaydi. Keldi mana vatandosh. Bu tayyorlik bu. Men sizga shuni aytay, vatandoshim, jungo kompartiyasi 10-oyning 1-kuni 1949-yili Tiyammir abıqıda Mavuz'dan Cungor'un zencileyla deb şuar to'g'ilgan kundan boshlab hozirgacha Jungo Kompartiyasining hukmronligini asosiy jihatda rad qilib keldi. Xitoy o'zi Tibet bilan Uyg'urni qo'yib turing, Xitoy o'zi asosiy jihatda rad qilib keldi. Kompartiya hukmronligini qabul qilmadi vatandosh. Garchi u qudratli kuchga ega bo'la olmasa-mu, ijtimoiy fan sohasida bo'libmi ijtimoiy fan sohasi olimlari, Xitoy olimlari shiddat bilan ishlab keldi vatandoshlar. Masalan 50-yillarda Wushinning tarjimaholi, Wushin asli divoni odam. O divoni tilamchilik qilib topgan puliga jungoda ma'rifni saqlash tashabbusini o'ttirib qo'ygan odam. Mavzudan Wushinning tarjimaholi degani eg'iz qilib shu vaqt qattiq tanqid qildi 50-yillarda. 60-yillar kelganda Rossiya bilan jungo o'rtasida yozilgan 9 baho Mush elishning oldida 64-63-yillarda jungoda yana bir munozara qo'zg'alib ketdi vatandosh. Madaniyat inqilobidan 3 yil burun bu munozara qanday qo'zg'aldi? Shu vaqtki Beijing partiya maktabining Shaojiang mudiri Yang Shanjin. Ondan keyin Yang Shanjin bilan munozirlashgan Juguchin logik shunos odam.
Bu ikisinin oturuşki münazara felsefe. Yanshanjin deydi ikkinin qo'shilib bir bo'lishi. Juguchin deydi birning ikkiga bo'linishi. Yo'q. Yanshanjin deydi birning ikkiga bo'linishi. Juguchin deydi ikkinin qo'shilib bir bo'lishi. Bunun ma'nosi intayin cho'nqur vatandosh. Mavzu nimani ta'kidlaydi? Jungoda sinfiy kurashini ta'kidlaydi. Bu hukmronlik shakli, bu hukmronlik ideologiyasi. Ta'kidlaganda uni proletariat deb ta'kidlaydi, buni burjuaziya deb ta'kidlaydi. Amaliyoti Jungoda ne burjuaziya yo'q, ne leon proletar yo'q. Chunki Jungoda bunda sanoat asosi yo'q ekan. Burjuaziya sanoatlashgan davlatning mas'uli, leon proletar sanoatlashgan jamiyatning mas'uli, Yevropaning mas'uli. Feodal davlat Jungo bilan aloqasi yo'q. Feodal jamiyat Xitoy bilan texmi aloqasi yo'q. Yevropaning. Mavzun shuni ta'kidlaydi, mavzuning bu idisi qarishadigan Juguchin ikkining qo'shilib bir bo'lishi. Sen davatkan proletar, sen davatkan leon proletar, sen davatkan burjuaziya Jungo jamiyatining odamlari. İkisi qo'shilib biz buni ismini Junxo xalq jamhuriyati deb qo'ydim biz. Davlat shunda qurildi dedik. Şuna biz bu yerda o'zaro ittifoqlikni ta'kidlaymiz, sinfiy kurashini ta'kidlamaymiz. Odamni odam adablaydigan sinfiy kurashini ta'kidlamaymiz. Jungoning adab axloqi bo'yicha Jungoda birlikni, ittifoqlikni ta'kidlaymiz. Mushundaq elishash vatandosh. 60-yillar, 58-yillar onun avlida Pingdaxoy Lushan yig'inida 100 betlik bu, necha betlik material topshirib yig'inga Mavzuning 58-yil sinfiy kurash siyosatini ko'tarib chiqqanda, anda oxir 60-yillar kelganda Juguchin bilan Yanshanjin munozara bo'ldi. Pingdaxoy shu chog'da Sechivandagi urug' tuqqanlari oilasiga borgan emas, Jungoning bir generali tuqqan yo'qlashib aileге yetib kelganda Sechivanda u oilada 5-6 kichik bola var ekan, bu bolalar hadab bir sandiqning yoki bir kattaga un qochalaydigan katning atrofida oylinib yuradi ekanda bu. Anda Pingdaxoy o'zining otasi bu, yengisi shundan savol so'raydi ekan. Bu nima bu bolalar nima qilyapti uni atrofida nima ketmaydi desa. Açarchilik davri vatandosh. Shuni otasi qopib, hele katning og'zini etib, mushunchalik bir qo'g'on. Mushunchalik bir qo'g'onni elib, mushin sen meni yo'qlab keldikan deb anglab sana saqlagandim. U bolalar mushuni ko'rib, mushuni yemizmiki deb mushuna yugurib yuriydi. Açarchilik deyiladi. Pingdaxoy shu yerdan qaytib kelib, anda 58-yil esilgan Lushan yig'inida Mavzuning siyosatini o'zgartdi dedi. O'zgartmaydigan bo'lsa, Jungo fuqarolari hayot yashamaydi. Bu Jungoda hayotlik bo'lmaydi. Jungoda davlat jamiyat bo'lmaydi. O'zgart siyosatini dedi Pingdaxoy degan Xitoy. O Chavshan urushining general edi u. Shuningdek, shu kundan boshlab oxir madaniyat inqilobida Mavzuning Pingdaxoyni nayt zor ig'ir qistab bilan qistab o'ldirdi. Qistab o'ldirdi vatandosh. Anda Juguchin bilan Yanshanjin yuqoridagi munozara qildi. 1966-yil 5-oyning 16-kuni Jungoda madaniyat inqilobi degan boshlandi. Aqvolda qarisa qari bo'ldi. Jungo Kompartiyasi moyi tashkillandi vatandosh. Nima? Partiya sifatida nima? Nazariya sifatida nimang var? Axloq sifatida nimang var? Siyosat sifatida nimang var? Hammasi tashkar bo'ldi. 1973-yil, 72-yil 9-oyning 13-kuni kelganda Mavzuning biqinidagi limbiyo Mavzuga qarshi, Kompartiyaga qarshi siyosiy islohot yoki Jungoni o'zgartirish to'g'risida cho'ng yuraklik oldi o'ttirg'i chiqdi. O'ltirgan aeroplan tashqi Mong'oliyada Vindirxonga tushib o'ldi. Bu so'zlarning ma'nosi nima desangiz, Jungoda
qarshi kuch, Kompartiyaga qarshi kuch. Jungo Kompartiya hokimiyat beshi kelgandan tortib hozir to'xtab qolgani yo'q. Bir kun to'xtab qolgani yo'q vatandosh. Har xil shaklda ifodalanib keldi. Bugun oxirgi hisobda Can Yuşa, Pan Yuşa'lar yetib keldi. Bunun yıldızını ben sizge aytib berdim, qanday boshlandı. O'tgan yili 7-ayning 13-kunji kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Joe Biden Tibet meselesini hal qilishni ilgari surish qonun loyihasiga imzo qo'ydi. 7-ayning 13-kunji kuni Xi Jinpingning bugungi ahvoli 7-ayning 15-kuni chaqirilgan 3-chi umumiy yig'inda boshlandi. Bugun 4-chi umumiy yig'in keldi. Xi Jinping taxtdan tushishi kerak. Xi Jinping taxtdan tushishdan Kompartiya taxtdan tushishi kerak. Shu vaqtda Jungoning masalasi hal bo'ladi. Ani burunqi ishlarga dunyo diqqat qilgani yo'q. Ani keyin ishlarga dunyo diqqat qilib keldimi? 20 yil, 30 yil ichida Dünya Savdo Teşkilatı deydi, Jungo'la savdo munosabati deydi, Jungo'la bodikel diplomatik munosabat deydi, Jungo'la elib berilgan suhbatlar deydi. Har qaysi davlatda Yevropa Ittifoqi, Amerika qo'shmishlar. Qisqasi, Jungo siz jahonning qo'yniga kiring, bir o'zgarish bilan kiring, bir demokratik davlat, bir demokratik tuzum bilan kiring. Marhamat deydi, dunyo shuni deydi. Dünya şunu deydi vatandaş. Medeniyet inqilab davridagi Dengtu, Wuhan, Liangmusha, 3 oylik kent, ular yezib chiqqan felyeton, agar uni hammasini tarjima qilib o'qiydigan bo'lsangiz, hayron qalasiz, hayron vatandaş. Hayron. Şunun içinde Dengtu yazgan felyeton Yanshan Yehua. Yanshan tegideki sohbet. Şunun da ne mi dediyseniz? Unutqaq kesil. Bu degene Mavzudun qartılğancı mı? Mavzudun uyada undaq degen, yen endi mundaq degen, Palaniyada undaq degen, Zunyida mundaq degen, Şanghayda mundaq degen gepler. Az gepleri hem de vadisi biri, vadisi tuğmağandı iken, ahir Dengtu ne mi dedi? Unutqaq kesillik giriptar bo'lgan odam, en kemidi va'dasi turmagan odam dedi. Bundaq odamni davolashning yo'li faqat bir dedi. Ishni o'ldirib, uning qenini mushundaq unutqaq odamning beshig'i temitib, endan keyin uni 5-6 kaltak urishi kerak. Dengtuning yozgan felyetori shu vaqtda. Shu vaqtga Mavzudun demek Jungo'daki siyasi özgürlükün, Jungo'daki kızgınlık medeniyet inqilabının o büyüktü sıftıdır. Ağdırılış o büyüktü sıftıdır. Degen takdir, o tarafki Burma'da neymiş kalırsa Mavzudun karşı güçlerde tecrübi yok. Küreş tecrübesi yok. Aşı inqilabını, medeniyet inqilabını bir Mavzudun öz aldığı kozgap, öz aldığı galbe kıldı. Galbe kıldı emez. Ötken demen dedim ki, bu medeniyet inqilabı Dağdağlıydın tağ. Li Shaoqi, Deng Xiaoping Taozhun yo'qtayil deb boshlandı. 10 yildan keyin siyosiy hokimiyat beshig'i yana Deng Xiaoping yetib keldi. Mao Zedongni g'alaba qilamiz. Shuni deymiz, vatandosh Jungodagi bu kurash Jungo Kompartiyasi hokimiyat beshig'i kelgandan beri boshlangan. Hozirgi tugimidi balki ata yani Xi Jinping bilan oxirlashadi deyli buni. Çünkü Mao Zedong yılida tug'ilgan ekan, Xi Jinping yılida tug'ilgan ekan, demak yılida boshlandi Jungo Kompartiyaning ishi, yılida oxirlashadi Jungo Kompartiyaning ishi. Jungoga yetib kelgan yangi qiyofat nima? Ün cevap etqandek, siyosiy mahbuslarni qo'yitish, ko'p partiyalik tizimga qaytish, söz matbuot erkinligini berib etish. Mushundaq. Sen mush yo'lga kelalisan, hammish o'z joyida hal bo'ldi, tinch yo'l bilan hal bo'ldi. Shunga o'tir sharqdagi tinchlik musofasi sana o'rnak bo'lsin. Uyg'ur Tibet masalasini hal qilishda Jungo Kompartiyasi